Balki eshitgandirsiz, alligatorning butun umri davomida 3000 ta tishi yengilan ekan. Bu degani umri davomida alligatorga shuncha sonli tish tushib, keyin yana yangidan chiqarkan. Turfa olam bugungi videoroligida olam va odamga tegishli bo'lgan yangidan yangi ma'lumotlarni sizning e'tiboringizga taqdim etadi. Marhamat, tomosha qiling. Gollivudning direktori lavozimida xizmat qilgan Devid Griffin 1908 va 1913 yillar davomida 450 ta filmni suratga olib, omma e'tiboriga namoyish etishga ham ulgurgan ekan. Bu albatta o'sha yillar uchun juda katta ko'rsatkich. Yevropadan birinchi qog'oz pullar tarixiy ma'lumotlarga ko'ra 16 asrda paydo bo'la boshlagan. Endi faktni aytamiz. Yevropalik badavlat kishilar o'z oltin va qimmatbaho buyumlarini zargarlik do'konlarining yertolasida do'kon egasiga ma'lum miqdorda mablag' to'lagan holda saqlashgan ekan. Keyin esa do'kon egasi boyliklar egasiga nimalarni olib qolganligi to'g'risida tilxat bergan. Bu esa eng qimmatbaho qog'oz sanalib, aynan mazkur tilxatlar haqiqiy qog'oz pullarni yaratilishiga asos bo'lib xizmat qilgan. Bu ma'lumot tibbiyotga aloqador. Qadimgi xitoyliklar tib ilmida Yevropadan oldinda bo'lgan, ammo qadimgi xitoy tabiblari bemor ayollarni tanasini yalang'och holda ko'rishi qonunan taqiqlab qo'yilgan. Xitoy tabiblari buni ham yo'lini topgan. Eslab qoling, bu fakt. Har bir qadimgi xitoy tabibida filning suyagidan yasalgan yalang'och ayol qiyofali haykal bo'lgan. Bemor ayol haykal yordamida o'zini bezovta qilayotgan organni ko'rsatgan ekan. Dunyoda sigir sutini eng ko'p iste'mol qiladigan mamlakat Hindiston emas, Finlandiya ekan. Sut bilan bog'liq yana bir ma'lumot. Galaktika so'zi grekcha galaktos so'zidan kelib chiqqan bo'lib, bu so'z e'tibor bering, grekchadan tarjima qilinganda sut ma'nosini berarkan. Qadimgi Xitoy faylasufi Konfutsiy davlat miqyosidagi mansabdor xodim bo'lgan ekan. U bir vaqtlar Xitoy jinoyat ishlari vaziri bo'lgan ekan. Bu esa bir tasavvur qilinga, eramizdan avvalgi 501 yilda sodir bo'lgan. Mari Surat Amerika qonunchiligi bo'yicha Amerika Qo'shma Shtatlar tarixida qonun bilan dorga osib o'ldirilgan birinchi ayol jinoyatchi bo'lgan ekan. U Amerika Qo'shma Shtatlari prezidenti Avram Linkolnni o'ldirilishida, ya'ni suiqasdda ishtirok etgani uchun shunday jazoga tortilgan ekan. Amerika Qo'shma Shtatlari xususiy iskuvar yollash bo'yicha ularning faoliyati bo'yicha biz son jihatdan aytayapmiz. Jahonda birinchi o'rinda turar ekan. Bu mamlakat odamlari faqat qarzdor bo'lganlarga va xotini yoki erini kuzatish uchungina iskuvar yollashar ekan. Dunyoga mashhur romantika shahri Parijdagi Eiffel minorasini bo'yog'ini har 7 yilda bir marta almashtirishar ekan. Unda ham e'tibor qiling, faqat qo'l mehnati yordamida. Buyuk Boburiylar tomonidan barpo etilgan sevgi afsonasini aks ettiruvchi Toj Mahal qurilishiga 22 yil ketgan. Uni shu 22 yil davomida 20 mingta ishchi qurib bitkazgan ekan. Dunyodagi eng katta piramida bu San Fransiskodagi Trans Amerika piramidasi sanalar ekan. Uning balandligi 260 metrga teng bo'lib, uni me'morlar Misrdagi eng katta Xeops piramidasidan baland bo'lishi uchun shunday balandlikda qurishgan ekan. Xeopsning balandligi esa oldin 150 metr bo'lib, hozirda 146 metrni tashkil etadi. Mutaxassislarning fikriga ko'ra, u shuncha yil mobaynida 4 metr pastga yerga kirgan ekan. Turfa olamni kuzatishda davom eting. Siz kutgan yangiliklar oldinda.